لمحت دموع عيني، سوي نفسك. Alloh subhanahu va taolo ba'zi bir odamlardan so'rar ekan qiyomat kunidaki: "Hoy bandam, mani biror marotaba erkalatganmisan?" "Ey Robbim, san olamlarni Robbisi bo'lsang, mulukud dunyo val axira, dunyo va oxiratni egasi bo'lsang, qanday sani erkalatiladi?" Shunda Alloh taolo aytar ekanki: "Mani 99 ta ismi sifotim bor. Shu 99 ta ismi sifotimni hech bo'lmasa 10 tasini aytganingda edi, man erkalanardim" derkan. Man erkalanardim. Necha yil umr kechirding? Ha, 70 yil, 80 yil umr kechiribman. Ha, shu 70 yil, 80 yil umrni ichida biror marotaba mani 99 ta ismimni aytganmisan? Hech bo'lmasa 10 tasini aytganmisan? 70 yil umr kechiribsan. Agar san menga hech bo'lmasa 99 ta ismi sifotimdan 10 tasini bo'lsa ham aytib, "Ey Robbim, ber" deganingda, man erkalanib farishtalarga aytardim: "O bandamni qaragin, bir maqsadi bor ekan, mandan bir so'rashligi bor ekanki, ismlarimni aytib turibdi-da, guvoh bo'linglar, nima so'rasa beraman" deb Alloh taolo turib olar ekan. إنسان فراق.